Bende betob bo'lib, majburan o'tirib namoz o'qiganda ruku holatida oyoq panjalari qay holatda bo'lishi kerak? Bismillahirrohmanirrohim. Odatda misol uchun bir kishi tik turib namoz o'qishlikka qodir bo'lmasa, o'tirib namoz o'qiydi. O'tirib namoz o'qiganda qanday o'tirish kerak degan savol tug'iladi. Bunda o'tirishning e'tibori yo'q. Agar qodir bo'lsa, namozda qadada o'tirgandek o'tirsin. Unga qodir bo'lmasa, chobzonu qilib o'tursin. Unga qodir bo'lmasa, oyog'ini uzatib o'tirishi ham mumkin. Dinda haraj yo'q, unaqa qiyinchiliklar yo'q. Qanaqa o'tirishligi buning qodirligiga qarab bo'ladi inshaalloh.